O'zbekiston Mo'g'uliston go'shtining asosiy xaridorlaridan biri bo'ldi. Mo'g'uliston go'sht va go'sht mahsulotlarining asosiy qismini O'zbekiston, Xitoy, Birlashgan Arab Amirliklari, Qatar, Qozog'iston va Vyetnamga eksport qildi. Bu haqda mamlakat Oziq-ovqat, qishloq xo'jaligi va yengil sanoat vazirligi ma'lum qildi. Qayd etilishicha, 2025-yilning dastlabki 8 oyida Mo'g'uliston 18100 tonna go'sht va go'sht mahsulotlarini eksport qilgan. Bu o'tgan yilning shu davriga nisbatan 10,9% ga kam. Vazirlik bayonotida ta'kidlanishicha, qo'y va echki go'shti mamlakat go'sht eksportining 63% ni tashkil etgan. Mo'g'ulistonda chorvachilik iqtisodiyotning asosiy tarmog'i bo'lib, aholining qariyb 40% uchun tirikchilik manbai sanaladi. Og'ir qish tufayli ko'plab chorvadorlar chorvasidan ayrilib, yashash sharoitiga salbiy ta'sir ko'rsatadi. Mo'g'uliston Milliy statistika qo'mitasi ma'lumotiga ko'ra, 2024-yil oxiriga kelib mamlakatda 57,6 million bosh chorva mavjud bo'lgan. Ma'lumot uchun ushbu go'shtlar O'zbekistonda arzonlashtirilgan narxda sotilmoqda. Xo'sh, siz uni tatib ko'rdingizmi? Fikringiz qanday? Albatta buni izohlarda yozib qoldiring.